yillarda mamlakatimizda xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning muammolarini o'rganish va hal qilish, bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka jalb qilish, ijtimoiy-siyosiy faolligini, yurtimizda amalga oshirilayotgan barcha sohalardagi islohotlarga, yangilanishlarga daxldorlik hissini oshirishga ulkan e'tibor qaratilmoqda. Sohada hali yechimini kutayotgan muammolar ham mavjudligi bu boradagi ishlarni yanada jonlantirishni taqozo etmoqda. Boisi o'z yashash manziliga ega bo'lmagan ayollar, ehtiyojmand ayollar hali bor. Ularning ham yaxshi daromad topib, farovon yashashiga erishish uchun bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka jalb etish juda muhim. Amudaryo tumani madaniyat markazida ayol ulug'langan yurt nomli ma'naviy ma'rifiy tadbir ham bu boradagi ezgu ishlarni yanada jonlantirishga qaratildi. Tuman hokimligi, ichki ishlar bo'limi, madaniyat va turizm bo'limi hamkorligida tashkillashtirilgan ushbu tadbirga ovul va mahallalarda faoliyat yuritayotgan xotin-qizlar faollari, yetakchilar, nuroniy onaxonlar va yoshlar vakillari ishtirok etdilar. Tadbirni tuman hokimi o'rinbosari Go'zal Soburova ochdi va tumanimiz hayotining barcha jabhalarida xotin-qizlarning ishtirokini kuchaytirish, tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, ularning ta'lim olishi, muayyan kasbiy ko'nikmani egallashi, bandligini ta'minlashga ko'maklashish borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida ma'ruza qildi. Ta'kidlanishicha, 2022 yilda ijtimoiy himoyaga muhtoj 3810 nafar xotin-qizlar ayollar daftarga kiritilgan va 3803 nafarga yordamlar berilib, oilalari iqtisodiy yaxshilanishiga erishilgan. 300 nafar ayol-qizlar mamlakatimizning tarixiy shaharlarga sayohatga olib borilgan. Kam daromadli oilalarning 16 nafar talaba ayol-qizlarning to'lov kontrakt pullari qoplab berilgan. 218 nafar nogironligi bo'lgan ayol-qizlar reabilitatsiya vositalari bilan ta'minlangan. 116 ta ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalarning 113 tasi jamoatchilik aralashuvi bilan yarashtirilgan. Bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan 3 nafar xotin-qizlar tuman hokimligining xotin-qizlar bo'limi kafilligi asosida qamoq jazosidan saqlab qolinib, sog'lom turmush tarziga qaytarilgan. Ishtirokchilarga ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlararo markazi direktori Gavhar Chimbaychiyeva mavzuga doir psixologik seminar trening o'tdi. Tadbirda so'zga chiqqan Xolimbek ovulidagi 35-chi sonli maktabning 11-chi sinf o'quvchisi Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi Barno Samandarova yurtimizda yoshlarga ilm olishi, o'z iqtidorlarini namoyon etishi, salohiyatlarini yuksaltirish uchun yaratilgan sharoitlar haqida to'lqinlanib gapirdi. Erishgan yutuqlarga ana shunday sharoitlar mustahkam asos bo'lganligini ta'kidladi. Tadbirda tuman adliya bo'limi bosh maslahatchisi Nilufar Jumaniyozova barcha ayol-qizlarni Navro'z bayrami bilan qutlab, yangilanayotgan konstitutsiyasining har bir moddasi hayotiy tajribalarga asoslangani va hal qilinishi kerak bo'lgan muammolarning yechimi sifatida loyihada o'z aksini topganligini ta'kidladi va referendumda faollik bilan ovoz berishga chaqirdi. Tadbir so'ngida tuman madaniyat markazi xodimlari tomonidan tayyorlangan konsert dasturi namoyish etildi. Ayolni, tinchlikni, ona yurtni ulug'lovchi kuy qo'shiqlar barchaga manzur bo'ldi. Shu kunlarda yurtdoshlarimiz Ramazon oyining ro'zasini tinchlik, osoyishtalik, bag'ri butunlikda ado etishmoqda. Bu muqaddas oyda iymon e'tiqod bilan qilinadigan duolar mustajob bo'ladi. Ushbu muborak kunlarda Alloh taolo bandalarga osmon eshiklarini ochib, duolarini qabul qiladi. Xalqimiz uchun ezgulik, mehr-muruvvat, saxovat, olijanoblik va shukronalik timsoli bo'lgan yuksak insonparvarlik tamoyillarini o'zida mujassam etgan shunday fazilatli kunlarda Jumurtov shaharchasidagi qasr to'yxonasida shaharcha va Bobur nomli ovul aholisi uchun iftorlik dasturxoni yozildi. Unda hududda yashovchi ro'zador nuroniylar, mahalla faollari, mehnat faxriylari, imomlar ishtirok etdi. Ushbu marosimda tuman hokimi o'rinbosari Mahmud Shermetov, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i G'ulomjon Dusenboyevlar ham qatnashdi. Iftorlikda tuman bosh imom xatibi Abdurahmon Matsapoyev insoniylik, ma'naviy poklik, shukronalik fazilatlari, muqaddas dinimiz arkonlarini e'zozlash, tinchlikdek ulug' ne'mat qadriga yetish kerakligi xususida so'zladi. Shuningdek, bosh imom xatib o'z so'zida bunday muborak kunlarda roza tutishlik har bir musulmon uchun juda katta imtihon hisoblanishini, roza tutgan musulmon uchun xos mukofot berilishini va Ramazon oyida qilingan har bir solih amalning ajri bir necha barobar ko'paytirilishini
qaytarib berilishini aytib o'tdi. Iftorlik dasturxon atrofida Qur'on tilovati qilinib, Qadr kechasining fazilati, Ramazon hayiti, hayit odoblari haqida ham ma'ruzalar qilindi. Jumurtov shaharchasidagi qasr to'yxonasida iftorlikda ishtirok etgan ro'zadorlar yurtimizga tinchlik, osoyishtalik, dehqonlarimiz yetishtirayotgan mahsulotlar hosiliga baraka tilab duolar qilishdi. Mang'it shahridagi Istiqlol to'yxonasida ham Navoiy nomli va Bo'ston mahallalarida yashovchi ro'zadorlar uchun iftorlik marosimi o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan tashkil etilgan ushbu ehson tadbirida tuman hokimi o'rinbosari Mahmud Shermetov, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i G'ulomjon Dusenboyevlar qatnashdi. Iftorlik dasturxoni nozu ne'matlar bilan to'ldirildi. Milliy taom osh tamlanib yig'ilganlarga tortiq qilindi. So'zga chiqqanlar muqaddas mohi Ramazon kunlarida muhtojlarga mehr-oqibat, xayr va saxovat ko'rsatish xalqimizga xos fazilat ekanligini ta'kidlashdi. Muborak oy davomida miskinlar holdan xabar olish, ehtiyojmandlarga xayr-ehsonlar berish savobli amallardan sanaladi. Zero Ramazon insonlarni o'zaro mehr-oqibatli bo'lishga, keksalar va bemorlar, yaqinlar holdan xabar olishga, muhtojlarga saxovat qilishga chaqiradi. Ehson dasturxoniga to'planganlar iftorlikda tuman bosh imom xatibi Abdurahmon Matsapoyevning Ramazon sharif shukuhi, ushbu oyning fazilatlari haqidagi ma'ruzalarini tinglashdi. Shuningdek, Qur'on oyatlari o'qilib, O'zbekiston zaminida el farovonlik yo'lida xizmat qilib o'tganlar haqiga, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lishini, xonadonlarimizda hamisha tinchlik hukm surishini, mol va barakali rizq tilab duolar qilindi. Xayr-ehson qilish maqsadida ovul va mahallalarda tashkil etilgan iftorlik tadbirlari o'zgacha ruhda ko'tarinki kayfiyatda o'tdi. Mamlakatimizda aholi, ayniqsa olis hududlarda istiqomat qiladigan fuqarolarga madaniy dam olish xizmatlarini ko'rsatish darajasini oshirish, barcha hududlarda teatr, sirk va boshqa turdagi ommaviy madaniy va konsert tomosha tadbirlarini tizimli ravishda yo'lga qo'yish, madaniyat va san'at sohasida iste'dodli yosh ijodkorlarni izlab topish va qo'llab-quvvatlash, iste'dodlarini namoyish etishlariga sharoit yaratish borasidagi amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar o'zining ijobiy natijalarini bermoqda. Xususan chekka hududlarda faoliyat yuritayotgan madaniyat markazlari to'garaklarida faol ishtirok etayotgan yoshlar orasidan turli nufuzli ko'rik tanlovlar g'oliblari yetishib chiqmoqda. To'garaklar a'zolari tomonidan turli muhim sanalar, qutlug' bayramlar munosabati bilan o'tkazilayotgan madaniy konsert tomoshalari tobora keng aholini qamrab olmoqda. Qangli ovulda joylashgan Qangli madaniyat markazi xususida ham xuddi shunday fikrlarni bildirishimiz mumkin. O'tgan yillar mobaynida markaz to'garaklarining iqtidorli ishtirokchilaridan shakllantirilgan badiiy jamoa tumanimiz miqyosida o'tkaziladigan turli bayram tadbirlarida, ko'ngilochar tomoshalarda ishtirok etishib chiqishlari xalqimizga manzur bo'lmoqda. Ayni kunda mazkur madaniyat markaziga Rajabboy Eshboyev rahbarlik qilmoqda. Muassasa o'z faoliyatini hududdagi 67, 29, 39, 61 va 74 sonli umumiy ta'lim maktablari bilan hamkorlikda tashkil etgan. Ushbu ta'lim maskanlarining o'quvchi yoshlari madaniyat markazida faoliyat yuritayotgan rubob, baxshichilik to'garaklari, estrada xonandaligi va gitara to'garaklari mashg'ulotlariga faol qatnashib, musiqa va san'at sohasida maktablarda olgan bilimlarini mustahkamlab, iqtidorlarini yuksaltirmoqdalar. Olimboy Eshimbetov rahbarligidagi rubob, Davronbek Yendirboyev rahbarligidagi estrada xonandaligi, Alisher Xudoybergenov rahbarligidagi gitara cholg'usi to'garaklarida musiqa va san'at sirlarini o'rganayotgan 40 nafardan ziyod yoshlarning yilning har choragidagi hisobot konsertiga soha xodimlaridan tashqari ovul aholisi ham ishtirok etadilar va konsert dasturini tomosha qilib madaniy hordiq chiqaradilar. Samandar Abdullayev estrada xonandaligi to'garagi a'zosi, qo'shimcha rassomlik, baxshichilik to'garaklariga ham qatnashadi. 2004 yilda tug'ilgan bu iste'dodli yigit ikkinchi guruh nogironi bo'lishiga qaramay, o'z ustida tinmay ishlaydi. Ko'p she'rlar o'qiydi va o'ziga ma'qul bo'lganini tanlab, mustaqil kuy bastalab o'zi ijro etadi. Ko'nglidagi qo'shiqqa sig'dira olmagan his-tuyg'ularini olam rangini bo'yoqlarda aks ettirishga intiladi. U o'tgan yili nogironligi bo'lgan yoshlar o'rtasida o'tkazilgan Vatan mening nigohimda nomli rasmlar tanlovining
Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichi g'olibi bo'ldi. U asosan portret janrida ijod qiladi. Shuningdek, tabiat manzaralarini chizishga ham qiziqadi. Samandar Abdullayev, Botir Zokirov nomidagi zamonaviy estrada qo'shiqchilari tanlovi, Yagona san muqaddas vatan qo'shiqlar tanlovi tuman bosqichida ham muvaffaqiyatli qatnashdi va ijrosi tinglovchilarga ma'qul bo'ldi. U o'tgan yili umumiy o'rta ta'lim maktabini tugatdi, biroq oliygoh talabasi bo'lish nasib etmadi. Uning maqsadi san'at yo'nalishida oliy ta'lim olib yoshlarga o'rgatishdir. Uning qiziqishlarini dadasi Yoqubboy Abdullayev, akalari ham hurmat qilishadi. Boisi dadasining o'zi san'at shinavandasi, doira, rubob chalishdan zavq oladi. Farzandlarini ham san'at sevar qilib tarbiyalashga intilgan. Butun oila jam bo'lib o'tirgan vaqtlarida rubob doira tilga kirib sho'x qo'shiqlar yangraydi. O'zlari bundan cheksiz zavq olishadi. Samandar uchun esa buningday mashg'ulotlar shunchaki qiziqish emas, tanlangan ixtisosligi. Uning iste'dodini imkon qadar yuksaltirishga intilayotgan Qangli madaniyat markazi ijodiy xodimlari to'garak mashg'ulotlarni avj oldirishmoqda. Ha, chindan da iqtidorli, iste'dodli yoshlar yurtimiz faxri. Samandar Abdullayevga esa ijodiy barkamollik tilab qolamiz. Haqiqiy bahor tantanasi boshlangan shukuhli kunlarning biri 27 mart kuni Amudaryo tumanida tarix, bugun va kelajakni o'zida ifoda etadigan uch avlod uchrashuvi ma'naviy ma'rifiy tadbiri o'tkazildi. Uchrashuvning dastlabki qismi Olmazor mahallasidagi xotira maydonida tashkillashtirildi. Bayramona bezatilgan maydonga tumanimizning turli hududlardan kelgan keksa avlod vakillari, mahalla va ovullar faollari, yoshlar, jami 200 nafardan ziyod fuqarolar joylashdilar. Ekranda hududimizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, ularda turli millat vakillarining ishtirokini aks ettiruvchi lavhalar kishi e'tiborini tortadi. Tadbirda asosan o'zining bosib o'tgan hayot yo'li bilan zamondoshlarga ibrat bo'ladigan, Ikkinchi jahon urushi davrida yoshligi o'tgan, front ortida mehnat qilgan, o'zining mehnati bilan qadr topgan, davlatimizning ko'plab mukofotlari bilan taqdirlangan nuroniylar va o'rta avlod vakillari, o'qishda, ishda va sportda katta yutuqlarga erishgan yoshlar qatnashdilar. Xotira maydonida xalq ta'limi bo'limiga qarashli maktablar tomonidan tayyorlangan millatlararo totuvlikni, O'zbekistondagi o'zbek, qoraqalpoq, qozoq, turkman, rus, koreys millatlarining madaniyati, urf-odatlari, qo'shiqlari, kiyinishi va boshqalari aks ettirilgan ko'rgazmalar namoyishini barcha qiziqib tomosha qildi. Tadbirda keksa avlod vakillarining o'qishda va ishda katta yutuqlarga erishgan yoshlar bilan uchrashuvi juda hayajonli bo'ldi. Mudofaaga ko'maklashuvchi Vatanparvar tashkilotining sport texnika klubi texnikalari va sportchilari faoliyati, tumanimizning iqtidorli yoshlari vakillari, Zulfiya nomidagi davlat mukofoti, yosh kitobxon oila ko'rik tanlovi g'oliblari, sport sohasida katta yutuqlarga erishgan sportchilar hamda baynal-minal jangchilar bilan uch avlod vakillarining tanishuvlari, muloqotlari, fikr almashuvlari bo'lib o'tdi. Shundan so'ng tadbir ishtirokchilari Motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar, gullar qo'ydilar. Tuman tarixi muzeyi bilan tanishdilar.
Uchrashuv Gulzor mahallasidagi she'r to'yxonasida davom etdi. Tadbirda tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi hamda madaniyat bo'limi tomonidan tayyorlangan musiqiy dastur namoyish etildi. Bir piyola choy ustida davom etgan suhbatda nuroniylar, faollar, deputatlar, o'rta avlod hamda yoshlar vakillari so'zga chiqdilar. Mana bugun Amudaryo tumani hokimiyatligi nomidan katta tadbir o'tkazilayotgan ekan. 3 avlod uchrashuvi bo'ldi. Yaşlarga koygan keçirgenlerimle başından keçirgen ağır kullarımla aitip, istedip bu kullarga yetkizinge şükranalar kılıp yaşlarga yakış niyetler kıldım, meslekler verdim. Konsert desturu da mene kette yığılışıp hemme yakış niyetlerini bildirdik, hemme kursen, çağ. Bunda kullarga yetkizgenem var, yetmegenem var, şuna şükranalar kılıp Allah Allah'a rahmetler aittik. En yaman günümüz şundey olsun. Her bir korgan günümüz Navruzlik olsun deyip hemmege tilek bildirip yana şükürlerge sıra selametlikte yetirebilsin. Bugün tümanımızda bir acayip bayram, yani üç avlat uçraşuğu bulup otmakta. Bugün bana şu yerde, bana şu tadbirde oturgenlerimin hamması, hareketlerim, mihnatlarım evazge deyip oylayman. Bugün bu uçraşuğa yığılgen birinci avlat vakillerimizin gelişken neticelerine yutuklarını korup havas kıldık. Ve albatta ularının yolunu verişini soradık biz ham, dualarını aldık. O'tgan galgi uch avlod uchrashuvida men maqsad qilib qo'yganman, oldimga orzu qilib qo'yganman degan Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga mana bugun mana shu mukofotning sovrindori sifatida bu galgi uch avlod uchrashuvida ishtirok qilmoqdaman. Bunday tadbirlar albatta biz yoshlarni yanada harakatlanishga, yanada izlanishga undaydi. Bugungi davramizga yig'ilgan yoshlarning ham erishgan natijalarini ko'rib quvondik. Meni mana shunday natijalarga erishishimga o'z hissasini qo'shgan ota-onamga, ijodga kirib kelishimga, ijodda yuksalishimga o'z hissasini qo'shgan ustozlarimga, albatta meni bu mukofotga loyiq deb bilgan prezidentimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildiraman. E'zozlar, ardoqlar uchun tashakkur. Asli siz oftobim, men ziyosiman. Tonglaringiz kulsin, dorilamon xur, baxtim shul, o'zbekning Zulfiyasiman. Tadbir ishtirokchilarga tumanimizning taniqli insonlari va ularning faoliyati haqidagi videoroliklar namoyish qilindi. San'at ustalarining konsert dasturi taqdim etildi. Bayramona bezatilgan dasturxonga osh tortildi. Tadbirda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev hamda Nuroniy jamg'armasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'limi boshlig'i Tursunboy Abdijabarov qatnashdilar va nutq so'zladilar. Shuningdek, tadbirda bir guruh mehnat faxriylariga, yakka yolg'iz va ijtimoiy himoyaga muhtoj keksa avlod vakillariga Nuroniy jamg'armasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'limi hamda tuman hokimligi tomonidan tayyorlangan pul mablag'lari va sovg'alar berildi. Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbir barchada ulkan taassurotlar qoldirdi. Tadbir 3 avlod uchrashuvi deb ataladi. 3 nafaqat 3 avlod uchrashuvi, balki 3 davr, 3 zamon uchrashuvidir. Bu yerda nuroniylarning o'g'itlari va yoshlarning jihati, g'ayrati jipslashgan, mujassamlashgan bir kecha. Bu tadbirni uyushtirgan tumanimiz rahbariyatiga katta rahmatlar aytaman. Shu yangi O'zbekistonda shunday bir yaxshi, muqaddas, mukarram oyda shunday tadbir uchrashuvi uchrashuvdan nihoyatda xursandman. Hammaga shu qutlug' Ramazon oyida sog'lik, salomatlik, hayotlariga uzoq umr, fayzi barakat dasturxonlariga
ve ailesine hem vakit ve saadet yar buluşunu tilab kalaman.